Alayhi vasallam 3 narsaga qasam ichib aytaman degan ekanlar. 3 narsani sizlarga gapiraman, sizlar shu 3 ta narsani men qasam ichib aytayotgan narsani ehtiyot qilib saqlab qolinglar. Birinchisi, banda qilgan ehson sadaqotlari bilan moli kamaymaydi. Men qasam ichib aytaman deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qilgan ehsoniga sadaqasini berayotgan bo'lsa, bergan ehsoni kamayib qolmasligiga men qasam ichaman deyaptilar. E'tibor beringmi? Demak, oilaga, bola chaqaga, qavm qarindoshga inson hadiya ehson qilayotgan bo'lsa, meni pulim tugab qolyapti demasin, tugamaydi ekan. Ikkinchisi, bir bandaga birov zulm qilgan bo'lsa, zulm qilingan bo'lsa bandaga, shu qilayotgan zulmiga banda sabr qiladigan bo'lsa, Alloh jalla va alo sabri tufayli unda unga azizlikni Alloh ziyoda qiladi, men bunga qasam ichib aytaman. Birov birovga yomonlik qilyapti-da, shu yomonligiga sabr qilyapti. Alloh ko'rib turibdi, Alloh bilib turibdi, men haqligimni Alloh biladi. Men bunga aytganimni o'zimni oq qila olmayman, o'zimni izhor qila olmayman deb Allohga nima qilyapti? Sabr qilib, Allohga ishini topshirib turibdi. Shu topshirib turganligi uchun Alloh unga bir farajlik, bir kenglik, bir azizlikni Alloh faqat ziyoda qilib beradi xolos. U ashu qiyinchiligi bilan zulmi bilan qolib ketavermaydi. Shu insonni azizligi ziyoda bo'lishligiga men qasam ichaman deyaptilar-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Uchinchisi, bir so'raguvchi banda so'roq eshigini ochsa o'ziga, tilamchilik eshigini ochsa, Alloh jalla va alo muhtojlik eshigini u bandaga ochib qo'yishligiga men qasam ichaman. So'raveradi. Xudodan so'ramasdan, undan bundan so'raveradi. Bilib qo'ysin, u odam faqat shunaqa muhtojlik eshigini ochadi. Uning uchun shunaqa muhtojlik eshigini ochib qo'yilmasligi uchun Allohga muhtoj ekanligimizni bildirishimiz kerak. Juda bir odamga ta'sirli gap ekan, muhtaram jamoat. Biz